Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 12 tali bogimamiz ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli. Обзор imizni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz, videomizga kommentariy, videomizga like, kanalimizga подписка. Kanalimizga подписка ni bosib qo'yasizlar. Hamma yangiliklar shu kanalimizda e'lon qilinadi. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib, do'konimizni lokatsiyasini olishlari mumkin. Do'konimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Buni 3 xil цвет i bor. Videoni oxirida qolgan ikkita rangini ham rasmini qo'yib o'tamiz. 12 tali bogimamizni chaqisini ko'rishlari mumkin. Juda ham chiroyli, tarkibi shisha va temirdan iborat. Chaqisi 8 ta bo'ladi komplekt ichida. Bu qand шоколадка ko'rishlari mumkin. Bunisi ikkita bo'ladi va eng asosiysi mevadona. Ko'rishlari mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham bejirim ishlangan. Zarlari ham ko'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Bu bogimamizni narxini 676 ming qilib beramiz. Do'konimizga kelib bir komplektdan ortiq, ya'ni 2 komplekt, 3 komplekt xarid qilganlarga ozgina tushib kelishadigan yeri bor. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda videomizga like, videomizga kommentariya yozishda davom etasizlar va kanalimizga подписка bo'lib qo'yasizlar. Hamma yangiliklar shu kanalimizda e'lon qilinadi.